Sizlar ololmaysizlar 50 ming so'mdan kvadrati. To'g'ri eshityapsizlar. Mana shu o'zi 10, 11, 12 dollar sotilgan narsa. Bu optimga kelganmiz, birinchi qo'l. Oltiariqda turibmiz, telefon nomer qoldiryapman, bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Qaranglar, polga, parketga 50 ming, hammomga bosishingiz mumkin, sokilga bosishingiz mumkin. Mana yerda mana xuddi mramor toshga o'xshaganlari ham bor ekan. Bundan tashqari mana unisi ham 50 ming so'm. Buni svetda o'chirsangiz kechasi mana u zarlari yonar ekan. Yaqinroq olib kelib ko'rsatasiz mana. Mana bu narsalarni svetda o'chirib qo'ysangiz, kech payt mana shular yonar ekan. Hammomga qo'ysangiz bo'ladi. Bundan tashqari mana yerda 60 ga 60 liklari bor. Bular ham 50 ming so'mdan. Ko'ryapsizlar, mana tushyapti tovarlarimiz. Qancha zaril bo'lsa bor. Mana yerda yana bor ekan. Bulari 35 ming so'mdan. Bu narxlar u 2 yil, 3 yil oldingi narxlar. Bular hozir mana optimiga kelganmiz. Birinchi qo'l. Qancha zaril bo'lsa ob'yomga qilib berishadi. Ko'rib turibsizlar, holatini juda ham chiroyli. Narxi aytganimizdek, bunisi 35 mingdan, mana ulari 60 ga 120 lari 50 mingdan, 60 ga 60 lari ham bor, granit moslari, mana granit boblari. Bulari ham sizga 50 ming so'mdan. Kачествоni ko'ryapsiz, mana uni ham ko'ringda, mana shu ham 80 ming. Bizda 80 ming kafel magazinlarda, batta 50 ming so'mdan. Lokatsiyamiz Oltiariqda. Oltiariqda bu yerda eski haykal bor, bu tomoni Qo'qonga chiqib ketadi, bu tomoni Toshkentga chiqib ketadigan yo'l. Bemalol telefon qilaverasizlar.